Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan har doimgidek men Xursandbek. Do'stlar, yana bugun sizlar uchun chotki ishchi topib ko'pman. Ishlar lekin garantiya 100% ishlar. Oyiga 150 ming, 160 ming rubl spokойный, kamida 150-160 ming rubl topa olasizlar. KAMAZga ham, ekskavator pogruzish JCB'ga ham ishonchli, egalari meni tanishim. Kim Moskovskiy oblast patenti bo'ladigan bo'lsa, самый главный Moskovskiy oblast patenti bo'lsa, KAMAZga o'zbek pravo bo'lib turib перевод qilgan bo'lsa, BS kategoriya bo'lsa o'tadi. Traktorga rossiyskiy pravo bo'lsa, C kategoriya особо отметкалari bilan u ham rossiyskiy pravo bilan o'tadi. Lekin do'stlar, mana bu ish oylik yaxshi to'lanadigan ish bo'lgani sababli KAMAZ ham aytayapti, mana bu traktorning egasi ham aytayapti, optni bo'la kerak. Xos sezon, частный ishlarda ishlaymiz, shu sababli biladigan bolalar bo'lsa telefon qilsin deyapti. Ishi garantiya. Masalan, kuniga KAMAZda 5 ming, 6 ming rubl spokойно topa olasizlar. 7 ming rublga, 8 ming rubl ham topgan vaqti bor. 50 ham ishlayman deyapti KAMAZiz. Traktorga esa oyligi постоянный oylik bo'ladi. Xohlasangizlar kuniga beradi. Dogovor qilsangiz smenasiga. Xohlasangizlar объемga ishlab olsangizlar bo'ladi oylikni. Короче, ko'p gapirib o'tirmaymiz do'stlar. Shu yerda telefon nomerini yozib qo'yaman. Mana shu yerda KAMAZning nomeri. Mana Eldar, Dagistanis bu. Lekin KAMAZ haydab biladigan bolalar bo'lsa aloqaga chiqinglar. Bu yerda o'zimning do'stim, bratim Xolmad aka nomeriga yozib qo'yaman. Bu ham ishonchli o'zimning tanishim. Xolmad akaga traktor bo'yicha telefon qilasizlar, Eldarga KAMAZ bo'yicha telefon qilasizlar. Xursanddan oldim deb bemalol aloqaga chiqinglar. Срочно kerak. Agar sizlar bugun telefon qilib, ertaga ishga tushib ketishingiz ham mumkin do'stlar. Yana shunaqa ishlar bo'ladigan bo'lsa, texnikalarga kimga pravo kerak bo'lsa, mana shu yerdagi 3478 nomerimga aloqaga chiqishingiz mumkin. Ishonchli ishlar bo'ladigan bo'lsa, borib videorolik qilib chiqarib beramiz do'stlar. Hammaga xayr. Like bosib esdan chiqmasin do'stlar. Og'irgi paytlar aktivimiz tushib ketdi. Like bosib qo'yinglar videoga. Like bosib tarqatib o'yinglar. Kimga ish kerak bo'lsa KAMAZga, traktorga mana shu videoni obязательно tarqatinglar do'stlar. Hammaga xayr, sog' bo'linglar.